ismoil alayhissalom qissalari haqida qissaning xulosasi va bu haqida kelgan oyatlar tafsiri ismoil bu ibrohim alayhissalomning o'g'illari dedik onasi hojar edi ibrohim alayhissalom uni va onasini makkaga olib borib qo'ydilar ismoil emiziklik go'dak edi unda o'sha yerda yashab qoldilar ularga maskan qilib qoldirdilar ibrohim alayhissalom makkaga ular oldiga borib kelib yurdilar keyinchalik ismoil otasi ibrohim alayhissalomga kabani qurishda yordam berdi ibrohim alayhissalom tush ko'rdilar tushlarida o'g'illarini suv yetganini ko'rdilar keyin shu tushni ijro qilishga azm qaror qildilar lekin Alloh bir qurbonlik jo'natib qutqarib qoldi o'g'lini ismoil alayhissalomni ya'ni buni hali inshaalloh zikr qilamiz yana aslida ismoil alayhissalom ibrohim alayhissalomni duolari chunki ibrohim alayhissalom tavhidda o'zlarini yolg'iz his qilganlar ya'ni yordamchisiz atroflarida ya'ni mo'minlar yo'q bo'lgan deyarli xotinlari bor o'zlari bor lut alayhissalom bor u yoqda qavm qarindoshlari u kishini quvib chiqarib yubordi iroqdan mana shunda ibrohim alayhissalom duo qilganlarda habli minas solihin deganlar Bi halim ey robbim menga ham bir solihlardan ato qil deb duo qilganlar yordamchi bo'lsin shu yo'limga hech kimsa yo'q meni atrofimda deb so'raganlar olloh taolodan alloh aytadiki shunda biz halim bir g'ulomni ya'ni bir bolani ibrohimga e bashorat berdik deydi demak qarang inson o'zini hayotida ko'rishi shart emas ekanda hamma yutuqlarini masalan hozir shu yo'lga chiqasiz dinda xizmat qilishga chiqasiz shunda yolg'iz bo'lsangiz istaysiz atrofingizda shunaqa yordamchilariz zurriyotiz <laughs> yoki sizga ergashganlar <laughs> bo'lishligini lekin bu sizni hammasi hayotingizda <laughs> bo'lishligi shart emas ekan ibrohim alayhissalom ham xuddi shunday butun millatdan qavm qarindoshdan ajralib yolg'iz o'zlari bir ummat bo'lib tavhidda yurardilar <laughs> qani edi shunaqangi zurriyotlarim solihlar bo'lsa atrofimda deb lekin mana endi qarang butun millatlar musulmon zoti borki u kishini atbosi hammasi demak u muvaffaqiyatlar hammasi hayotda ko'rilmaydi ekan mana olloh berdi bitta g'ulomni berdi mana lekin u kishini zurriyotidan asosan keyin tarqaldi halim bir g'ulomni unga bashorat berdik deyapti nega halim ishoq alayhissalomni bashorat bergan oyatga qarasak beg'ulamin alim deb kelgan bilimdon bir bolani bashorat berdik deb kelgan ishoq alayhissalom bashoratida ismoil alayhissalom bashoratida bo'lsa halim bolani bashorat berdik deyapti buning sababi ishoq alayhissalomda u kishida ya'ni haqiqatdan ham ilm qirrasi kuchliroq edi shuning uchun ham u kishini bolalari hammasi payg'ambar bo'lib chiqdi de bu degani ismoil alayhissalom ilmsiz edi degani emas bu qirra shunchaki kuchliroq jihat ya'ni endi ismoil alayhissalomga qarasak u kishida unaqangi darajada masalan zurriyotidagi haligi payg'ambarlar ko'p chiqqan bo'lmasa ham lekin halimlik otasi so'yaman desa buyurilganingizni qiling ey ota deb bo'ysunib o'tirganligi ana shunaqangi so'zsiz itoat qilishi tashlab ketsa tashlanib ketilgani makkaga tashlab ketsa aytdiku mana bir og'iz e'tiroz bildirmagan men ham sizni bolangizkuman nimaga meni bu yerlarga tashlab ketgansiz demagan shuning uchun ham alloh taolo u kishini bu tomondan bo'lgan farzandi ismoil alayhissalomga halimlikni sifatini berib bashorat <laughs> bergan halim bir <laughs> farzand bashoratini <laughs> berdik degan ammo narigi tomonda ishoh alayhissalom tomonda u kishini onalari sorada halimlikdan ko'ra <laughs> ko'proq qattiqlik bo'lgan sorada <laughs> shuning uchun ham aslida o'sha rivoyatlarida keltirganlar nima uchun ibrohim alayhissalom olib borib tashlaganlar hojarni makkaga chunki aytilganki aslida o'sha sorani o'zi hojarni ibrohim alayhissalomga sovg'a qilib keyin hojar farzand tug'ib bergandan keyin o'zi kuyib ketgan sora o'zi sovg'a qilgan no? i lekin farzand tug'ib bergandan keyin o'zi kuyib ketgan chidaolmagan uni ustiga u hojarni cho'risi edi o'zi e, sorani hojar cho'risi edi shundan keyin haddi sig'ganki buni ko'zimdan yo'qoting endi degan men chidolmayapman degan va yana bu yerda tafsirda ulamolar aytgan ishoq alayhisalom tug'ilguncha 10 yillar vaqt o'tgan ya'ni ismoil alayhisalom tug'ilgandan birdaniga kuyunmasin deb hali sora ham homilador bo'lib qolib tug'ilgan emasda 10 yillar vaqt o'tgan deyilgan. ya'ni ismoil alayhisalom tug'ilgandan keyin 10 yillar vaqt o'tib sora Sora onamiz ham homilador bo'lib keyin ishoq alayhisalom tug'ilgan shuncha vaqt ichida shuning uchun ham kuyungan deyilgan va olib borib tashlashga buyurgan hattoki aytganki rivoyatlardauchta a'zosini kesaman hojarni degan shu darajada g'azabi chiqqan alami kelgan ya'ni churisi bo'lganligi uchun haddim sig'adi deb o'ylaganda sora hojarni uchta a'zosini qirqaman deb g'azabidan qasam ichib qo'ygan keyin ibrohim alayhissalom u qasamini oqlashligi uchun aytganki bu kesishing yaxshi emas baribir ham nima bo'lganda buni nima aybi bor ya'ni uni o'rniga shuning uchun ham ikkita qulog'ini teshasan deganlar hojarni o'sha ikkita a'zoni qirqqani o'rniga o'tadi va xatna qilasan deganlar ana shu uchinchi a'zoga o'tadi deganlar ana shundan keyin quloqni teshib zirak taqish sunnat bo'lib qolgan deyiladi avval o'zi quloqni teshib zirak taqish degan narsa bo'lmagan deyishgan xuddi shuningdek ayollarni xatna qilish sunnati ham shundan keyin qolib ketgan deyilgan avval ayollarni xatna qilish bo'lmagan shuni qilgan keyin haqiqatdan sora hojarni ikkita qulog'ini teshib qasamini oqlashligi uchun keyin xatna qilgan uni endi bu narsa baribir uni o'sha g'azabini qondirmagan oxir oqibat keyin ko'zimdan yo'qoting degan ollohni buyrug'i ham shu bo'lgan o'sha hojarni ismoil alayhissalom bilan makkaga olib borib tashlashlik mana shuning uchun ham qarang ishoq alayhissalomda halimlik sifatini olloh zikr qilmayapti yana takror aytaman bu degani u kishi halim bo'lmagan degani emas lekin endi onasini bolasida baribir qattiqroq bo'lgan ishoq alayhissalom ya'ni ibrohm ismoil alayhissalom xuddi shunday onasini bolasi onasini halimligini qarang indamay o'tirdi nima desa ham endi hojam degan o'sha chunki sorada haqiqiy hojasi o'zi buni buni cho'risi bo'lgan bu indamagan shunga shuning uh, uchun ham u kishini farzandi ham halim bir farzand bo'lyapti va u kishini bashorat berilganda ham beg'ulamin halim deb bashorat berilyapti hech e'tiroz bildirmagan nimaga biz unaqa qilyapsiz bizni ajratib qo'yapsiz sahroga olib borib tashlayapsiz degan narsani hech e'tiroz bildirmagan mayli onasi cho'ri bo'lsa ham ahli ismoil alayhissalom hozir o'g'liku qulemasku ismoil alayhissalom u kishini aybi yo'qku ya'ni lekin baribir halimlik qilgan otam nima desa shu degan mana e, demak mana shu onaga qarab bo'lishligidan bir darak beradida farzandni xulqlari asosan e, onasi qattiqroq bo'lsa qattiqroq onasi halim bo'lsa halim farzand tug'ilyapti albatta bunda bu orada ollohni bir xushxabarlari bo'lganda hojarga ham ismoil alayhissalomga ham aslida aytilgan ana shu hojar uni uchta a'zosini qirqaman deb haligi sora qasam ichgandan keyin hojar qochib ketgan qo'rqib qochib ketib bir g'orda berkinib yotgan paytda tush ko'rgan tushida unga bashorat berilgan sen siqilma xafa bo'lma senga olloh bir farzand beradi va e, bir butun dunyoni egallaydigan uning bir risolati butun dunyoga tarqaladigan farzand beradi olloh senga hali deyilgan bunda nafaqat ismoil alayhissalomni rasulullohni bashorat berilgan deyishgan chunki ismoil alayhissalomni risolati butun dunyoga tarqalmaganda va yana hattoki o'sha isroilyotlarda o'tgan ahli kitoblarni xabarlarida kelgan seni hali zurriyotingdan o'n ikkita butun dunyoni islom bilan boshqaraydigan qo'mondon chiqadi deyilgan hojirga bashorat berilgan seni hali zurriyotingdan o'n ikkita qo'mondon chiqadi butun dunyoni boshqaraydigan ib kair rahllo aytganlarki mana bu rasululoh salllayhi vasalni ummatidagi o'n ikkita xalifaga bashorat bo'lgan bu butun dunyoni boshqaradigan butun dunyoni deganda ya'ni albatta mayli butun dunyoni egallashi shart emas aksar yer yuzini masalan e, abu bakr umar usmon ali singari umar umarb abdulaziz singari beshta xalifa mana o'tdi qolganlari ham keladi hali yoki o'tgandir ham hammasini biz endi sanog'i nomi bilan bila olmasligimiz mumkin nima bo'lganda ham hadisda kelgan alayhi vasallam bashorat berganlar un mana qiyomatdan avvalgi fitnalar darslarida gapirdik o'n ikkita xalifa qiyomatga qadar kelishligi ana o'shani ham hatto soraga uzr e, hojarga bashorat berilgan bo'lgan chunki hammasi ular rasulullohni naslidan ne? chiqadida yoki qurayshdan chiqadi o'sha şey xalifalar rasululloh nasli yoki qurayshdan qurayshdan bo'lsin rasululloh naslidan bo'lsin oxir ah, oqibat u kimdan bo'ladi ismoil alayhissalomni naslidan bo'ladi ana oxir ah, oqibat bo'lar ekan demak o'shalar ana shuning uchun ham keyin bu iymoni ko'targanda bu xushxabarlarga ishona olgan qandaydir bir g'oya uchun yasholgan o'sha yerlarda qololgan hojar makka yerlarida ya'ni muhimi hozir mana aytyaptiki birinchisi o'zi ismoil alayhissalom tug'ilishliklari ibrohim alayhissalomning duosi bo'lgan mana habli solihin ey robbim menga solihlardan ato qilgin deganlar alloh aytyaptiki ana shunda biz unga halim bir bolani xushxabar berdik deyapti mana hop mana bu duo ibrohim alayhissalomni duolari olloh u kishini kofirlarni qo'lidan bobilda ya'ni iroqda najot bergandan keyin bo'lgan o'sha yoqishga harakat qildiku ular ana undan keyin u kishi mana o'zlarini bir g'arib his qilib atrofida solihlar bo'lishligini so'raganlar ibrohim alayhissalom ollohga da'vat qilishga bir yordamchi farzandim bo'lsin meni deganlar olloh shunda halim bir bolani u kishiga xushxabar berdi bu bola o'sha ismoil alayhissalom edi ibrohim alayhissalomga berilgan birinchi xushxabar farzand ana shu kishi bo'ladilar u kishi albatta ishoqdan yoshlari katta bo'lgan ismoil alayhissalomni ya'ni ulamolar bunga ittifoq qilgan mana shu hozir bolani sifatida kelyapti halim deyilyapti ya'ni ko'ngli keng degani ziqna haligi jirilloq emas asabiy emas ko'ngli keng aytyapmizu sifatlari ana o'sha yerda tashlab ketsa qolgan necha yilda bir kelib ko'rib ketsa indamay o'tirgan suyaman desa indamay o'tirgan ko'ngli kengligidan da bu